Assalomu alaykum, tug'anдар, qandaysizlar? Den sog'liqlar. O'lta mana bugun mana 140 dan mana ходовой ni ochdik. Mana granatani. Mananday qilib mana yerdan may qo'yayotgan ekanda. Mananday kelib qarasak, mananday qilib shag'al qilib barlig'ini o'ltirib turdi. Mana o'zi usta bo'lib o'zi ochgan, ustaga olib kelgan emas. Buni сальник ni до конца qoqqan emas. До конца qoqmay mana сальник ni mana yerini ham uni granata jeb bitiribdir. Mana ko'rib, mana сальник до конца qoqilgan emas. O'shanda mana yerda mananday qilib jalab qo'ygan mana. Mana yerdagi стопор, mana yerdagi стопор до конца tushgan emasda, bu ortga bunday qisilib yurganda, ana bu yerdan may chiqib yurgan. Mana shunday xizmatlar bo'lsa, qayrilsanglar, barlig'ini remont qilib bitirib beramiz. Mana barlig'i remont bo'ladi.